Assalomu alaykum. Ustalar kerak Yekaterinburgga. Ishlayotgan joyimiz mana Surkova. Aka, hozircha shaharga ish. Отдельчик. Plitka teradigan, отделка qiladigan, общий remont, kvartira, yevro remont, shunaqa ishlar. Yaxshi usta balla kerak. Постоянный ga ish bor. Oylik 1000 dollar. Yegan ichgandan tashqari, yotoq joydan tashqari oyiga 1000 dollar. Faqat dokument расход lari o'zini kissasidan qiladi. Qolgan расход lariga, dokumentga. Patent, matent, sertifikat.